azizlar safarga chiqishdan oldin albatta biz uchun yaqin bo'lgan odamlarni xabardor qilishimiz kerak o'zimizdan o'zimiz uzumuz safarga chiqib ketmaymiz ota onasi bor inson ota onasini xabardor qiladi ruxsat oladi ota onadan beruxsat safarga chiqilmaydi otajon onajon meni bir safarim bor ruxsat bersangiz shu falon kuniga mo'ljallab turibman agar shu kunga ruxsat bersangiz duo qilsangiz agar bilet olsam xudo xohlasa shu safarga borib kelsam deb ota onani oldidan o'tib qo'yib ruxsatlarni olib duolarni olib keyin biletga boringlar yigitlar keyin sherigingiz bilan kunini belgilang ota onadan oldin biletni olib gaplashib qo'yib hamma narsani taxlab qo'yib keyin ota onaga aytilmaydi ota onaning hurmati avvalda bo'ladi otajon yoki onajon ruxsat bersangiz shu falon kunga mo'ljallab turibman shu kunga borib bilet olsam yoki o'rtoqlarim bilan shu kuni gaplashib qo'ysam hech qaysi bir ota ona yo'q demaydi mayli bolam lozim bo'lsa borgin eson omon borib kelgin bola chaqangni boshiga qaytib kelgin deydi odob yuzasidan ota onani xabardor qilinadi oilani xabardor qilinadi safarga ketadigan oila rahbari egasi oilangiz bormi kelguningizga qadar nafaqa joyida bo'lishi kerak ta'minot joyida bo'lishi kerak ro'zg'or butun bo'lishi kerak mana shu narsa esdan chiqmasligi kerak bo'ladi